Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Sizlar bilan gigiyena va ekologiya fani bo'yicha ma'ruza mashg'ulotlari bilan tanishamiz. Ma'ruzachi umumiy gigiyena va ekologiya kafedra assistenti Abduminova Rana Nurbuvayevna. 7-chi mavzu: tuproqni ifloslantiruvchi manbalar, tuproq muhofazasi, reja. Tuproqni ifloslantiruvchi manbalar, tuproqni asosiy xossalari, tuproqning kislotali muhitga o'zining munosabati, tayanch iboralar: edafik, orografik, relyef, mikrobiota, mezobiota, makrobiota, tuproq orografik omillari, kislotali tuproq pH muhiti. Tuproqni ifloslantiruvchi manbalar: tuproq yer qobig'ining yuza qismidagi yupqa, 1 millimetrdan 1,5-2 santimetr qalinlikdagi hovay zarrachalaridan iborat hosildor qism. Tuproq mustaqil murakkab tabiiy jism bo'lib, u atmosfera, litosfera va biosferani o'zaro va bevosita tutashgan joyida fizikaviy, kimyoviy va biologik jarayonlar natijasida ma'lum vaqt mobaynida hosil bo'ladi. Tuproqni yaratish usullari: biologik, kimyoviy va fizikaviy. Tuproqni paydo qiluvchi omillar: iqlim, onajins, relyef, o'simlik va hayvonot olami, tuproq quyoshi va antropogen omillar. Tuproqning biotik omillari: tuproqda o'simliklar va hayvonlarning parchalanishidan qolgan qoldiqlardan tashqari, ya'ni yuqori o'simliklar hayotida muhim ahamiyatga ega bo'lgan har xil mikro va makroorganizmlar ko'plab uchraydi. Ana shu xildagi organizmlarni odam quyidagi guruhlarga ajratadi: biota, bakteriya, zamburug'lar, tuproq suvutlari va sodda hayvonlar; mezobiota, nematodalar, kanalar, kichik hasharot va boshqa organizmlar lichinkalar; makrobiota, o'simliklarning ildizlari, yirik hasharotlar, yomg'ir chuvalchangi. Qushlar orasida eng muhim ekologik ahamiyatga ega bo'lganlari tuproqdagi xlorofilsiz organizmlar, ya'ni bakteriya, zamburug', aktinomitsit, infuzoriya, amyoba, qorayog' va boshqalar hisoblanadi. Suv yetishmaganda, hattoki qurg'oqchilikka chidam mikroorganizmlar ham yaxshi ko'paymaydi. Ularning biokimyoviy aktivligi susayadi. Tuproq dala namsig'ini 60% bo'lganda mikroorganizmlar hayot faoliyati uchun eng qulay sharoitdir. Ana shunday qulay sharoitda tuproq havo va suv bilan yashash ta'minlangan bo'ladi. Natijada amonifikatsiya, nitrifikatsiya jarayonlari intensiv bo'lib o'tadi. Tuproqning kislotali holati ham mikroorganizmlar rivojlanishi uchun muhimdir. Neytral va ishqorli tuproqlarda bakteriyalar va aktinomitsitlar, kislotali tuproqlarda esa zamburug'lar ko'p bo'ladi. Tuproq tarkibida uchraydigan mikroorganizmlar tuproq xilma-xilligiga emas, balki yuqorida ko'rsatilgan turli xil ekologik omillarga bevosita bog'liq. 1 gram tuproqda 300dan 3 milliardgacha mikroorganizmlar uchrashi mumkin. Tuproq zarrachalarining donadorligi ham hayvonlar uchun ekologik ahamiyatga ega. Tuproqning chuqur qatlamlarida harorat ham o'zgarmaydi. Kislorodning miqdori esa kamayib, uglerod 2 oksidi ortib boradi. Tuproq namligi birgina o'simliklar uchun emas, balki hayvonot uchun ham muhim ahamiyatga ega. Tuproqning kislotali muhiti: erkin vodorod ionlarining ko'pligi aktiv bo'lishi mumkin. Uning aktivligi pHning kattaligiga bog'liq. pH 7 bo'lsa, bu neytral reaksiyal muhit bo'lib, bunda vodorod, karbonat angidrid ionlari bir xil bo'ladi. Kislotali muhit tuproqda pH 7dan past va ishqorli muhit tuproqlarda esa pH 7dan ortiq bo'ladi. Tuproq eritmasining reaksiyasi chegarasi katta bo'lib, u pH 3-3,5 dan. Tuproq eritmasining reaksiyasi iqlim, o'simliklar jinslari, sizot suvlar, relyef, o'g'itlar, shu kabi boshqa omillarga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun tundra o'rmon zonasining tuproqlari ko'pincha kislotali eritmaga ega. Chunki bu yerlarda issiqlik yetishmasligi va namlikning ortiqchaligi o'simlik qoldiqlari parchalanayotganda ko'pincha kislotalarning ajralib chiqishini ta'minlaydi. Shimoldan janubga borgan sari tuproq eritmasining kislotali muhiti kamayib boradi va issiq dasht va ayniqsa Markaziy Osiyoning cho'l zonasida kislota kamroq hosil bo'ladi. Hosil bo'lgan kislotalar ham ohak yordamida neytrallashadi, chunki bu tuproqlarda ohak hosil qiluvchi jinslar ko'p. Shuning uchun ham dasht zonasining tuprog'i neytral, cho'l zonasining tuprog'i esa ishqorli muhitga ega bo'ladi. Shunday qilib, yuqorida konsentratsiyali vodorod, alyuminiy, manganiz ionlari va tuproq eritmasidagi kalsiy miqdorining kamligi tuproqning kislotali muhitini ta'minlaydi. Ana shu kislotali muhitga nisbatan o'simliklarning munosabatlari turlicha bo'ladi.
Tuproqning asosiy xossalari. Rus olimi Vasiliy Vasilyevich Dokuchayev butun umrini tuproq, yerni o'rganishga bag'ishladi va o'ta qimmatbaho maslahatlarni qoldirdi. Bu tuproqshunos olim tuproq paydo bo'lishida uni hosil qiluvchi ona jins kompleks faktorlarni qatnashini isbot qilib berdi. Ya'ni tuproq hosil bo'lishini o'simlik hamda hayvonot dunyosini bu jarayonda aktiv qatnashishini, iqlimni rolini, joyini, relyefi va yoshini, namlikni ahamiyati ekanini bu faktorlar o'zaro bir-biriga ta'sir ko'rsatib, tuproqni paydo bo'lganligini isbotlab berdi. Barcha tuproq paydo qiluvchi yoki ona jinslar kelib chiqishiga ko'ra quyidagi guruhlarga bo'linadi. Eluvial, deluvial, eluvial, deluvial, kalluvial, deluvial, kalluvial, solifliukocin, deluvial, solifliukocin, alluvial, col alluvial, proluvial, alluvial, proluvial, muz yotqiziqlari, fluvioglazial, dengiz va lyos jinslariga bo'linadi. Va jinslar o'zining tashqi ko'rinishi, belgilari, tuzilishi va shuningdek kimyoviy, mineralogik va mexanik tarkibi bilan farqlanadi. Tuproqning fizik xossalari asosiylari quyidagilardan iborat. Bu tuproqning solishtirma og'irligidir. Tuproqning solishtirma va hajm og'irligi hamda xovatligi uning umumiy fizik xossalari deb yuritiladi. Tuproqning unumdorligini oshirish albatta mana shu umumiy fizik xossalarga bog'liq bo'ladi. Tuproqning har xil katta kichikligidagi va turli shakldagi ayrim bo'laklarga ajralish xossasi uning strukturasi deyiladi. Tuproqqa sifatli ishlov berish hamda o'simlik ildizlarining tuproqni turli qatlamlariga kirib borishi, uning past plastiklik yopishqoqligiga ko'pchishi, cho'kishi, lashishligi, qattiqligi, solishtirma qarshiligi kabi fizik mexanik xossalarga bog'liq bo'ladi. Tuproqdagi ro'y beradigan kimyoviy va biokimyoviy jarayonlar, ayniqsa suv, havo issiqligi rejimi tuproqning fizik xossalariga bog'liqdir. Tuproqning fizik xossalari ham turli jarayonlar va agrotexnika sharoiti ta'sirida o'zgarib turadi. Mexanik tarkibining ahamiyati. Mexanik tarkibi tuproqning eng muhim fundamental xossalari va unumdorligini belgilovchi asosiy ko'rsatkichlardan bo'lib, birinchi navbatda uning agronomik ahamiyati kattadir. Tuproqning suv o'tkazuvchanligi, nam sig'imi kabi xossalari hamda havo suv issiqlik kabi rejimlari mexanik tarkibi bilan bevosita bog'liq bo'lib, sug'orish va zax qochirish meliorasiyasi bu ko'rsatkichda muhim rol o'ynaydi. Tuproqning fizik mexanik xossalari quyidagi rasmda keltirilgan. Yopishqoqligi, plastikligi, bo'kishi, cho'kishi va fizik netilganligidan iborat. Tuproq tarkibidagi minerallar va chirindilarning solishtirma og'irligi quyidagi jadvalda keltirilgan bo'lib, tuproq tarkibi kvarts, kaolint, ortoklaz, galluazit, montmorillonit, montlerillonit, plyugagakslatsdan iborat. Shuningdek, gips, muskovit, kalsit, biotit, dalolit, shox aldamchisi va chirindilardan tarkib topgan va ularning solishtirma og'irliklari turlicha bo'lishidan bir-biri bilan farqlanadi. Tuproq unumdorligi tabiiy, sun'iy, effektiv, iqtisodiy va potensialdan iborat. Tuproq zonalari quyida keltirilgan 9 zonadan iborat bo'lib, ular quyidagilar: Arktika va tundra tuproqlari, tayga o'rmon tuproqlari, botqoq tuproqlar, o'rmon dash, surqo'ng'ir tuproqlari, qo'ng'ir o'rmon tuproqlari, o'rmon tuproqlari, qora va dash tuproqlari, chala cho'l zonasi tuproqlari, cho'l zonasi tuproqlaridan iborat. Tuproqning tozalanishi. Tuproq muhim sanitariya, gigiyena va tabiiy ahamiyatga ham ega. U kasallik tarqatadigan juda ko'plab mikroorganizmlarning hayot muhitidir. Ma'lumki, ayrim infeksion va parazit organizmlar ma'lum bir hudud bilan bog'liq. Bu joylar kasallik qo'zg'atuvchi mikroorganizmlar uchun qulay, tabiiy va ayrim hollarda kasallik o'chog'idir. Nihoyat, yer kurasining tuproq qoplami avvalo uning mikrodunyosi, tabiatdagi iflos moddalarning biologik yo'l bilan o'ziga singdiruvchi, tozalovchi nurifikator va neutralizatsiya qiluvchi quruqlikdagi har qanday organik moddalar qoldiqlari minerallashtiruvchi muhitdir. Shunday qilib, tuproqni biologik
o'zini o'zi tozalash xususiyati yer yuzidagi moddalar aylanib yurishidek ajoyib universal jarayonni muhim elementidir. Tuproqning fizik xossalarini asosiylari quyidagida keltirilgan. Tuproqning unumdorligi. Tuproqning o'simlik va organizmlarni optimal yashash sharoitlari bilan ta'minlay olish xususiyati tuproq unumdorligi deyiladi. Tuproqlarda antropogen ta'sir va uning ekologik oqibatlari. Tuproq ma'lum darajada barqaror o'ziga xos tizim hisoblanadi, ammo u surunkali va kuchli antropogen ta'siriga juda sezgir bo'ladi. Inson tuproqqa undan foydalanish, ya'ni haydash, ekish, sug'orish, hayvonlarni boqish, texnik vositalarni qo'llash, mineral o'g'itlar va pestitsidlarni qo'llash jarayonlarida tazyiq o'tkazadi. Hozirgi paytda yer resurslari bilan bog'liq ekologik muammolarni negizida oziq-ovqat mahsulotlari va qishloq xo'jaligi xomashyolari miqdori aholi jon boshiga nisbatan kamayib ketayotganligi va tuproqlarning ekologik holati yomonlashib borayotganligi yotadi. Bunday salbiy jarayonlarning bosh sababchisi tuproqlar degradatsiyasining kuchayishi va dehqonchilik yerlari maydonini qisqarib borishidir. Tuproqlar degradatsiyasi deyilganda tuproqlarni eroziya hamda defoliatsiyaga uchrashi, ikkilamchi sho'rlanish, ifloslanish, qashshoqlashuv, botqoqlashuv, zaharlanish kabi salbiy antropogen ta'sirlar natijasida xususiyatlarini yomonlashuvi va buning oqibatida unumdorligini keskin pasayib ketishi va iqtisodiy jihatdan xavfli bo'lgan kompleks jarayonlar tushuniladi. Demak, degradatsiya ekologik va iqtisodiy jihatdan xavfli bo'lgan kompleks jarayondir. Tuproqning ekologik holatini og'irlashtiruvchi jarayonlarda yana bir sho'rlanishdir. Sho'rlanish deb tuproqning o'simliklar o'sadigan yuqori qatlamlarida, ya'ni 2 metrgacha ekinlar va boshqa organizmlarga zararli bo'lgan oson eruvchan tuzlarni me'yordan ortiqcha to'planishiga aytiladi. Tuproqni sho'rlantiruvchi tuzlar tarkibida ko'pincha natriy, kalsiy, magniy elementlarining sulfatli, xlorli, karbonatli tuzlar tashkil etadi. Ko'pchilik ekinlarga natriy xlorid, natriy bikarbonat, natriy karbonat, magniy xlorid, kalsiy xlorid tuzlari kuchli zaharli ta'sir ko'rsatadilar. Sho'rlantiruvchi tuzlarning tarkibi va miqdoriga qarab tuproq sho'rlanishining turi va darajasi belgilanadi. Sho'rlanish tufayli tuproqning bir qator xususiyatlari yomonlashadi, jumladan ekinlarning hosildorligi keskin tushib ketadi. Ekologik ma'noda tuproqning ifloslanishini tuproqqa antropogen faoliyatlar tufayli turli yot moddalar va jinslarni patogen organizmlar va oqova suvlarini qo'shilishi oqibatida uning xususiyatlarini yomonlashuvi va sifatini buzilishi va unumdorligi pasayib ketishi kabi kompleks salbiy jarayonlar tushuniladi. Bu jarayonlar ekologik jihatdan shundaki, ifloslanish oqibati tuproqni biosferadagi asosiy funksiyalari izdan chiqadi va bunday tuproqlar o'z atrof muhitni ifloslovchi manbaga aylanib qoladi. Ilm fanining turli jabhalarida tuproqlar ifloslanishi, ifloslantiruvchi moddalar turiga ko'ra ifloslovchi tarmoq xususiyatiga ko'ra, ifloslovchi birikmalarning xossalariga ko'ra, ifloslanishning hududiy ko'lamiga ko'ra turlarga bo'linadi. Tuproqlar odatda sanoat, energetika, agrar qurilish, maishiy va boshqa sohalarning turli chiqindilari hamda mineral o'g'itlar va pestitsidlar qoldiqlari bilan ko'proq ifloslanadilar. Tuproqlarni ishdan chiqishida metal plastmassa, turli kimyoviy qoldiqlar, kul, shlak, shisha, sopol holidagi qattiq noorganik chiqindilar ham sezilarli rol o'ynaydilar. Defoliatsiya, vulqonlar otilishi va turli kosmik jarayonlar bilan bog'liq ifloslanish tabiiy ifloslanish deyiladi. Insonning turli ishlab chiqarish faoliyati bilan bog'liq ifloslanish esa antropogen ifloslanish deyiladi. Hozirgi paytda havoda antropogen yo'l bilan yiliga o'rtacha 10 ko'paytirilgan 12 tonna ishlanmalar chiqariladi. Ular tarkibida qo'rg'oshin, kadmiy, selen, margumush, nikel, simob, mis, fitor kabi zaharli moddalar va zararli changlar tuproqqa tushib, uning xususiyatlarini yomonlashuviga olib keladi. Bunday ifloslangan tuproqlar o'simlik va chorva mahsulotlarini hamda suvlarni ifloslovchi oxir oqibatlarda esa insonlar salomatligiga kuchli ziyon yetkazuvchi manbalarga aylanib qoladilar. Tuproqni havo orqali ifloslanish yo'llaridan yana biri kislotali yomg'irlardir. Kislotaliligi 5-6 dan past bo'lgan
Yomg'irlarda kislotali yomg'irlar deyiladi. Antropogen manbalardan chiqayotgan oltin gugurt, azot, uglerod, fitor birikmalari havodagi suv bug'lari bilan birikib kislotalarni hosil qiladi. Bu kislotalar eritma holida yog'in sochinlar bilan tuproqqa tushadi. Natijada tuproq nordonlashib, undagi oziqa moddalarini yuvilib ketishi osonlashadi va boshqa xususiyatlari yomonlashadi. Sanoatda kuchli taraqqiy etgan Yevropa va Shimoliy Amerika mamlakatlarida kislotali yomg'irlardan 5-10 million kilometr kvadrat yer maydoni doimiy zarar ko'rmoqda. Undan nafaqat tuproqlar, balki o'simlik hayvonlar, xalq xo'jaligining bino va inshootlari, tarixiy obidalar ham katta ziyon ko'radilar. Mineral o'tlardan noto'g'ri foydalanish tuproqda azot, fosfor binklarini va ba'zi radioaktiv moddalarning ortiqcha to'planishiga olib keladi. Ortiqcha azot, fosfor va kaliy o'g'itlarni yuvib suvga tushishi oqibatida esa suvlarning zaharlanishi va suv havzalaridan foydalanishni og'irlashtiruvchi evrifikatsiya jarayonining kuchayishi yuz beradi. Noto'g'ri foydalanilgan mineral o'g'itlar tuproqning muhim fizik va biologik xususiyatlarini yomonlashtiradi. Azot o'g'itlar noto'g'ri qo'llanilgan tuproqlarda yetishtirilgan o'simlik mahsulotlari da zararli nitratlarning miqdori ruxsat etilgan me'yordan bir necha barobar yuqori bo'lib, insonda gipoksiya va nitrozaminlar bilan zararlanish kabi og'ir kasalliklarni keltirib chiqaradi. Agar ishlab chiqarishda keng qo'llaniladigan kimyo vositalarining katta bir guruhi pestitsidlardir. Dehqonchilik va chorvachilikda kasallik zararkunandalar begona o'tlarga qarshi defoliatsiya, desikatsiya, biosimulyatsiya kabi maqsadlarda foydalanadigan turli kimyoviy moddalar pestitsidlar deyiladi. Pestitsidlarning hozirgi paytda bir necha yuzlab xillari mavjud va ularning ko'pchiligi tirik organizmlar, jumladan insonga nisbatan zaharli mutagen, kanserogen va teratogen xususiyatlarga egadir. Ifloslangan tuproqlarda yetishtirilgan mahsulot va oziqalardan juda oz miqdorda bo'lsa ham pestitsid qoldiqlarini bo'lishi inson va hayvonlar sog'lig'iga katta zarar yetkazadi. Ba'zi pestitsidlar borki, ular tuproq va atrof muhitda uzoq muddatda o'zining zaharli xususiyatlarini saqlab qoladi. DDT, aldrin, geptaxlor, geksaxlor, siklogeksan, margumosh va smog birikmalari ana shunday preparatlardan hisoblanadi. Masalan, DDT hozirgi paytda biosferani hamma joyda, jumladan barcha tirik organizmlar va inson tanasi doimiy uchramoqda. Ba'zi bir ma'lumotlarga qaraganda, uni biosferadagi mavjud miqdori 5 million tondan tashkil etadi. Tuproqlarni xavfli darajada ifloslovchi moddalardan yana bir guruhi qurg'oshin, kadmiy, xrom, margumush, rux, smog, mis, fitor kabi og'ir metallardir. Bularning ko'pchiligi kanserogenlik, teratogenlik va mutagenlik kabi xavfli xususiyatlarga ega. Yana bir xavfli tomoni esa bu moddalarning tuproqda tabiiy parchalanishi orqali yo'qolishi juda sekin kechadi. Radioaktiv ifloslanish. Bunday ifloslangan tuproqlarda ko'pincha strontsiy, seziy, uran, radiy, toriy, qisman fitor va kaliyning radioaktiv izotoplari uchraydi. Asosiy ifloslovchi manbalar yadro qurilmalari, yadro qurollarini sinash, radioaktiv rudalarni qazib olish va qayta ishlash turli radioaktiv avariyalar hisoblanadi. Masalan, Chernobildagi AES avariyasi 208 million gektardan ziyod maydonni tuproqlarni radioaktiv moddalar bilan ifloslanishiga olib keldi. Bunday ifloslanishning ekologik xavfli tomoni shundaki, radioaktiv moddalarning parchalanishi uchun o'nlab yillar zarur bo'ladi. Tuproqlarning ifloslanishi, buzilib yemirilishi va ishdan chiqishida harbiy sohaning hissasi juda kattadir. Harbiy qurol yaroqlarining ishlab chiqarishda sinash, qo'llash, baza va poligonlardan foydalanish jarayonlarida tuproqqa katta zarar yetkaziladi. Hozirgi paytda dunyo miqyosida tuproq suv havoni ifloslanishini o'rtacha 40% harbiy soha hisobiga to'g'ri kelmoqda. Bu soha atrof muhitni ifloslantiribgina qolmay, balki juda katta miqdordagi ishlab chiqarish kuchlari va mablag'larini behuda sarflanishga olib keladi. Vaholanki, agar harbiy maqsadlardagina sarflanayotgan kuch va mablag'ni bir qismi sarflash orqali ekologiya va tinchlik borasidagi juda ko'plab muammolarni hal etish mumkin. O'rtacha 35 ming yirik qoramol boqiladigan chorvachilik komplekslaridan atrof muhitga ta'siri aholi 400-500 ming bo'lgan sanoat markazining atrof muhitga ta'siri bilan tengdir.
Bundan tashqari chorvachilik chiqitlari ko'plab patogen mikroorganizmlarga va gelmen tuxumlariga boy bo'ladi. Shuning uchun bu tarmoq tuproqlarning biologik ifloslanishiga yetakchi o'rinni egallaydi. Ularning ko'pchiligi tuproqda uzoq muddatlargacha yashovchanligi sababli qoladi. Tuproqning turli bakterial mikroblar, viruslar va elementlar bilan ifloslanishi undagi biologik muvozanatni izdan chiqaradi va uning sanitariya gigiyenik holatini yomonlashtiradi. Insoniyat yuqoridagi bir qator salbiy jarayonlar tufayli so'nggi 50 yilda 50 million gektar unumdor yerlarni yo'qotdi. Hozir esa kuniga o'rtacha 4-5 ming gektar yer tashlandiq yerlarga aylanmoqda. Bundan tashqari turli salbiy antropogen ta'sirlar dunyo bo'yicha yiliga 5 million gektar yer cho'llanmoqda. Yerlarni muhofazalash va undan oqilona foydalanish. Yuqoridagi bo'limlarda ma'lum bo'ldiki, turli antropogen ta'sirlar natijasi tuproqlarda bir qator salbiy o'zgarishlar ro'y berar ekan. Bu o'zgarishlar tuproqning asosiy xususiyati bo'lgan unumdorlikni pasayishiga va oxir oqibat esa tuproqni biosferadagi ekologik funksiyasini izdan chiqarib, og'ir ekologik va iqtisodiy muammolar yuz berishiga olib keladi. Yerlarni muhofazalash va undan oqilona foydalanish deyilganda ushbu maqsadlarga qaratilgan tashkiliy, texnologik, iqtisodiy, huquqiy, muhandislik va boshqa chora-tadbirlar majmui tushuniladi. Tuproqni mineral o'g'itlar ta'sirini ifloslanishini oldini olish uchun mineral o'g'itlarni tuproq iqlim sharoitiga ekinlarning xususiyatlaridan kelib chiqib qo'llash zarur. Ya'ni o'g'itni yillik miqdori bir martalik solish me'yorini hamda muddatini ilmiy asosda to'g'ri belgilash va unga amal qilish lozim. O'g'itlarni me'yorda o'zlashtirish ta'minlovchi ingibitorlardan foydalanish tarkibida ifloslovchi birikmalari kamroq bo'lganda, ya'ni o'g'it turlarini ishlab chiqarishga joriy etish, sun'iy va mineral o'g'itlar o'rniga tabiiy organik o'g'itlardan keyin foydalanish, tuproqni oziqa elementlariga boyituvchi va xususiyatlarini yaxshilovchi ekinlarni vaqti-vaqti bilan ekib turish, tuproq va o'simlik mahsulotlaridagi ifloslovchi moddalar miqdorini doimiy nazorat qilib borish kabi chora-tadbirlar ham tuproqlarning mineral o'g'itlar bilan ifloslanishini oldini olishda yaxshi samara beradi. Tuproqlar va atrof muhitni pestitsidlar bilan ifloslashdan himoyalashga quyidagi chora-tadbirlarni qo'llash orqali erishish mumkin. Tuproq va atrof muhitda tez parchalanuvchan, kam zararli va yuqori tanlab ta'sir etish xususiyatiga ega bo'lgan pestitsidlardan foydalanish, pestitsidlarni qo'llash vaqti miqdori va usullariga qat'iy amal qilish, kukun holatidan ko'ra donador turlardan foydalanish, samolyotda yo'q pastiga sepishdan ko'ra vertolyotda yoki yerda harakatlanuvchi mexanizmlar yordamida kerakli maydonlarda qo'llash, pestitsidlar qo'llanadigan maydonlardan oqova suvlarni suv havzalariga chiqarmaslik, pestitsidlarni ishlab chiqarish, tarqatish, qo'llash, saqlash, yo'qotish ustidan qat'iy nazorat o'rnatish, tuproq va o'simlik mahsulotlarining pestitsidlar qoldiqlarini ifloslanishini doimiy nazorat qilib borish. Tuproqni og'ir metallar bilan ifloslanishini bartaraf etish va ularni zararli ta'sirini kamaytirishda tarkibida ushbu moddalar bo'lgan chiqindilarni atrof muhitda tarqalishini oldini olish, pestitsidlarni va mineral o'g'itlarni qo'llash tarkibiga qat'iy amal qilish, ularga boy chiqitlarni va oqova suvlar cho'kmalarini o'g'it sifatida foydalanmaslik kabi chora tadbirlar orqali erishish mumkin. Tuproqlarning radioaktiv ifloslanishini oldini olish uchun radioaktiv rudalarni qazib olish va ularni qayta ishlash, radioaktiv moddalarni ishlab chiqarish, ulardan foydalanish, radioaktiv chiqitlarni saqlash va bartaraf etish tartib qoidalariga qat'iy amal qilish lozim. Bundan tashqari bu borada yadroviy qirg'in qurollarini ishlab chiqarish va sinash jarayonlarini to'xtatish va cheklash ham muhim ahamiyatga ega. Yerlarning biologik ifloslanishini oldini olishda chorvachilik chiqitlarini yetarli darajada ishlov berish, zararsizlantirilgan so'ng o'g'it sifatida foydalanish hamda maishiy oziq-ovqat va mikrobiologik sanoat chiqindilarini tuproqlarga tartibsiz tashlashni cheklash kabi tadbirlar asosiy o'rin tutadi. Bundan tashqari, agar oqova suvlar va ularni cho'kmalarida qishloq xo'jaligida foydalanadigan bo'lsa, sanitariya gigiyenik talablarga qat'iy amal qilish zarur. E'tiboringiz uchun rahmat.